Bolalarni mazgisini boqib kelay. Qanaqa Real? Stop. Biring Barsa zo'r, biring Real zo'r deb urushasan. Sen Barsamisan? Yutdingmi? Davay uyingga bigon bilan. Sen Realmisan? Yutkizdingmi? Davay uyingga bor. Sanlar bilan 11-da gaplashaman men. Barsani gaplashadigan gap qolmadi. Ana bolalar maktab tugagan nima uyiga hali ham bormayapti. Bitta qo'rqitib qo'y. Barsa! Ey, Inderjit, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz charchamayapsiz? Nima bola telefon berib qo'yding? Endi bosh og'ritmasin deyman-da. Ha, boshda ortmasin, ha. Sen yoshligingda dadang hali guyut qutilarni tashlab o'yin o'ynaganmi? Ha, ha. Yelkalariga chiqarib, lalapo'la qilib, Ha, ot-ot qilib o'ynaganmi? Ha, Bellariga o'ynagan. chiqarib. Ol telefonni qo'lida, mashlab qutila qutila deb telefon berib qo'yasanlar, ongini buzasanlar. Hol o'yna billa, qo'yag'i. Yo, mahallaga ekinlarga nima suv kelmayapti desam, bu dahanani bo'yida urush bo'lyapti ekanda. Og'iz ambulatoriyaga admin qilaman. Nima bo'lyapti? Rais bu mahallamizda 2-3 kundan beri suv yo'q. Mana odam suvni ochyapti. Bizni mahallaga ham suv borish kerak-ku, men vinam aytmasman-ku. Men nima qilishim kerak? 4 gektarga qulpinayotganman. Sug'orib bo'laman, keyin ochaman. O'zing tarafni yopasan, biz tarafni ochasan. Rais boy qo'ying, men sizga qo'l ko'tara olmayman. Iltimos chetga o'ting. Ochasan deyapman. Chetga o'ting, rais boy iltimos. Menga qo'l ko'tara olmaysan. Yo'q, deya olmayman sizga. Umuman deya Yo'q, olmaysan. deya olmayman. O'zing Chetga o'ting. Aysan, biz tarafni och.